Jetour X70 Plus mashinamizga korobkani filtrlari. Agar kimga kerak bo'lsa, telefon qilib kelaverasizlar, наличие da bor. Jetour X70 рестайлинг mashinamiz. Mana korobkani filtri, bu ham наличие da bor. Так, mana yana Jetourga noyob korobkasini filtri, bu ham bor. Ko'p qidirib yurganlar ko'p. Если что, наличие da bor. Chery 7 Pro mashinamizni korobka filtrlari, bular ham наличие da bor. BYD Champion, BYD Song Plus mashinamiz korobka filtrlari. Bu ham BYD mashinamiki. Jetour X70 Plus и X90 Plus mashinani 1.6 motor, 2lik motor korobka filtri. Chery 8 Pro Max mashinamizni korobka filtri bu. Beston T55, T99 mashinaga korobka filtrlar. Ish qilib, istalgan mashinaga korobka filtrlarimiz наличие da bor. Telefon qilib kelaverasizlar.